Assalamualaikum. Kanalımızga hoş gelibsiz. Kanalımızga obuna bo'ling va like bosing va o'z izohlaringizni kommentariyada qoldiring. Okay, men to'g'risi tushunmadim. Sizni hurmat qilib, akam deb bilib, sinimi beruvdim-da. Endi hozir faqat kamomat, faqat bir-birligini dilini og'ritgan. Mana hozir orqada o'tirishibdi. Jiya, mana Abdurasulga o'zingiz ayting. Biz kelishib yashardik mana. Lekin singlingizga to'g'ri tushuning. Singlingizni olib keting, aka. Bo'ldi, menga bunaqa xotin kerak emas. Aka, o'zingiz gapiring, men. Men nima qildim? Aybim nima? Aybim. Har doim shunaqa degansan. Mana akangni oldida mana shu sponni yoqasan-da, yo'q. Mana hammasini uydagi voqealarni akamni o'zi ko'ryapti. Aka, o'zingiz gapiring. Men bunaqa xotin bilan yashamayman. Qiyin, qiyin. Jiyan, senga ham qiyin, bilaman. To'g'ri. Mana nima bo'lsa, mana akangni oldida o'zing ayt. Bor haqiqatni o'zing ayt. To'polon qilmaylik. Bo'ldi. Sizlar hayotingizda bo'lmadimi? Menga bera qo'ysin singlingizga. O'ldirdingiz oxirda.